Hazır gekun. Değerli barchiyoshlar, Minecraft oyuni haqida bilishsa kerak. Oyunning mazmuni 4 burchak kublardan xohlagan narsani barpo etish. Demak, bugungi dasturimiz ajoyib tarixga ega Minecraft oyuni haqida bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin kanalda yangi bo'lgan do'stlarimizdan obuna bo'lishlarini so'rab qolaman. Demak, biz boshladik. Minecraft'ning yaralish tarixi Shvetsiyaning kichik bir shahridan, to'g'rirog'i Edsbyn shahridan boshlanadi. U yerda 5000 ga yaqin insonlar istiqomat qilishadi. Va ularning eng yaxshi ko'rgan sport turi hokkey hisoblanadi. Ushbu shahar hokkey klubi Shvetsiya bo'yicha o'tkazilgan musobaqada 10 marta ketma-ket g'alaba qozongan edi. Markus Persson boshqa bolalardek ko'chada o'ynamaydigan, balki uyida Legodan har xil narsalar yasab o'tiradigan Edsbyn shahridagi yagona bola edi. Markus Personning otasi unga 7 yoshligida birinchi kompyuterni sovg'a qilgan edi. Oradan 1 yil o'tar ekan u o'zining birinchi dasturini yaratdi. So'ngra ular Stokgolm shahriga ko'chib o'tishdi. Markus deyarli har kuni qorni og'riyotganligini bahona qilib, maktabga bormasdan kompyuterda programmalashtirishni odat qilgan edi. Markus 12 yoshligida uning ota-onasi ajrashdi. Shu sabab maktabni bitirmadi. Shundan so'ng Markusning onasi uni dasturlash kurslariga berdi. 2004-yilga kelib u Midas Player korxonasiga ishga kirdi. U yerda Markus o'ziga o'xshagan dasturchi Jakob Porsor bilan tanishdi. Ular ishdan bo'sh paytlari har xil o'yinlarni mustaqil yaratardi. Hattoki ulardan bir nechtasi mashhurlikka ham erishdi. Lekin bu ish kompaniya asoschisi Lars Margeringa yoqmas edi. 2009-yil Markus Persson Jalbum kompaniyasiga ishga kirdi. O'sha paytlarda kompaniya Infiniminer nomli o'yin ustida ishlayotgan edi. Lekin kompaniya bu o'yinni omadsiz loyiha deyishdi va barcha kodlarni internetga joylashdi. Bu ishdan so'ng xohlagan dasturchi xohlagan modni yaratib o'yinga joylashi mumkin edi. Shu jumladan Markus Persson ham shu kodlardan foydalanib Cave Game o'yinini yaratdi. Boshlanishida faqat 2 ta kubik turi mavjud edi. Yam-yashil o't va tosh. Kubiklarning joylashish tartibi chalkash holda edi va ularni buzib yana joylashtirishning iloji bo'lmagan. Lekin oradan biroz vaqtlar o'tar ekan o'yin sezilarli rivojlandi. O'yinga suv va qaynoq lava qo'shildi. Va palapartish joylashgan yam-yashil o't deya atalmish kublarning o'rniga esa hozirgi haqiqiy zemliya kubi qo'shildi. Shu bilan birga daraxtlar va o'simliklar va bulutlarni qo'shishdi. Va o'yin nomi Minecraftga o'zgardi. 2010-yilga kelib esa gamerlarga Minecraft o'yinining alfa versiyali nusxasini kuniga 400 tadan ortiq sotishardi. Markus Persson o'z jamoasiga o'zining do'sti Porsorni hamda Jalbum kompaniyasining direktori Jalbum Karloni oldi. Kompaniya nomi Mojang deya atalgan, ya'ni shved tilida gadget degan ma'noni anglatadi. Dasturchilar Minecraftga har xil turdagi joylashuv zonalarini yaratishdi. O'rmon, tog'lik, botqoqlik, sahro va qorli zonalar edi. O'yinning keskin mashhur bo'lishiga global vijvaniya o'ynash xususiyati qo'shilganidan so'ng bo'ldi. Qaytgancha, o'yindagi creeper personajini Markus tasodifdan yaratib qo'ygan. Avvaliga cho'chqachani yaratishni rejalashtirgan Markus modelni eniga emas, balki bo'yiga uzunroq qilib yaratib qo'ygan ekan. Ana shunday qilib creeper dunyoga kelgan ekan. Minecraftning sharofati bilan hozirgi mashhur youtuberlar katta auditoriya yig'ishdi va bu bir tomondan Minecraftning mashhurlashishiga ham yordam berdi. Shu bilan birga Minecraftda bir mif bor: Herobrine. Bu haqida birinchi marta Minecraftning rasmiy forumida yozishgan edi. Yozilishicha tumanli ob-havoda Herobrine personaji uzoqdan ko'rinarmish va yaqinlashgan sari u g'oyib bo'lar ekan. Faktlarga ko'ra, Herobrine personaji Markus Personning o'lgan akasining ruhiga bag'ishlangan ekan va bu aniq emas, balki shunchaki o'ylab topilgan yolg'ondir. Herobrine mifi o'yindagi yagona miflardan emas,
Oyunning mifologiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, Entity 303 mifi ham bor. Aytishlaricha Mojang kompaniyasidan haydalgan bir ishchi Markus Persondan qasd olish niyatida Minecraft uchun bot yaratgan. Ya'ni oq kiyimdagi ko'zlari qizil tus olgan noma'lum personaj bir serverdan boshqasiga o'tib, yaratilgan barcha binolarni buzib, portlatib ketar ekan. U hattoki sizning bittalik o'yiningizga ham kirib, hamma narsani yakson qilib portlatib ketishi mumkin ekan. Hattoki ko'plab gamerlar o'zlari barpo etgan qasrlarni Entity virusi o'chirib tashlashidan qo'rqishar ekan. Yana bilmadim, balki roster. Siz nima deb o'ylaysiz? Fikringizni kommentda qoldiring. Oyun katta tezlik bilan o'sdi. 2010-yilning iyun oyida sotilgan nusxalar 20 mingni tashkil etgan bo'lsa, 2011-yil bu ko'rsatkich millionga yetdi. 2020-yilning may oyida barcha platforma bo'yicha 200 million nusxada sotilganligi kuzatilgan. Minecraft butun davr oralig'idagi eng ko'p sotilgan o'yin deya tan olinadi. Agar video yoqgan bo'lsa, videoga like bosishingizni so'rab qolaman. Keyingi video rolik nima haqida bo'lishini izohda qoldiring. Sizlar bilan PyDev kanalida barchaga ko'rishguncha.